Bugun sizlar bilan birga kechki yuz parvarishini amalga oshiramiz. Kun davomida charchagan terimizni tozalaymiz, namlaymiz va tinchlantiramiz. Bir haftada bir marta yuzimdagi o'lik hujayralardan xalos bo'lish uchun piling va maskadan foydalanaman. Piling va maskani 10 daqiqa yuzimda qoldirgandan keyin yuzimni yaxshilab gel umvalka bilan yuvib tashlayman. Ushbu gel tarkibida efir moylari bo'lganligi sababli u terni tinchlantiradi, stresslarni yengillashtiradi va kayfiyatni yaxshilashga yordam beradi. Eslab qoling, hech qachon yuzni sochiq bilan artmang. Albatta, bir martalik salfetkadan foydalaning. Kechki kremdan oldin albatta sivortka suring, chunki sivortka teriga chuqur kirib, uni oziqlantiradi va tiklashga yordam beradi. Naves seriyasining ushbu sivortkasi terini namlash darajasini oshirib, qarish belgilarini kamaytiradi va ajinlarni sezilarli ravishda kamaytirib beradi. Kunduzi uyg'onganingizda teringiz yumshoq va sog'lom ko'rinishi uchun albatta kechki krem surish esingizdan chiqmasin. Chunki uyqu paytida teri o'zini yangilab, shikastlangan hujayralarni tiklab oladi. Kechki yuz parvarishimni labimga balzam surib yakunlayman. Sababi lablarim doim chiroyli va himoyalangan bo'lishi uchun bu balzam men uchun juda muhim. Yuz parvarishini yakunlab, tanamga yoqimli hidli sprey sepishni ham unutmayman. Bu menga tozalik, xotirjamlik hissini beradi.